Shu yurak sohasida yana bor ekan, kattarog'iga o'xshaydi, yaxshigina signal beryapti. Mana. Bu sigir yoshligida ustachilik qilgan ekan, 10 boltdan yuborgan ekan. Mana. Befoyda, o'sha yurak yallig'landimi, o'zi tuzatishda imkoni yo'q. Hayvon bu holati bilan bu sirazi o'ladi degani emas. Mana yana simdi sinig'i. Somonni ipini ham yegan ekan, iplarni ham olib chiqdi. Hoppa. Mana shu sigirda ham hozir tekshirganimizda ko'krak qafasi to'r qorinda metal borligi aniqlandi. Bu sigir bir 20 kun oldin tuqqan, tug'ishidan oldin ham, tuqqandan keyin ham egasi bunga boquvdagi buqalar yeydigandaqa yaxshi yem berib boqadi, lekin hech qanaqa o'zgarish yo'q. Mana shunaqa ozg'in holatdan yaxshi holatga o'tmagan. Buni ichidan nima chiqadi? Rostdan chiqadimi, yo'qmi, yoki videoning o'rtasida kesib boshqa mix qo'yiladimi, yoki u Xitoyda zonti bo'ladimi, Rossiyani zonti bo'ladimi, farqi yo'q. Nima chiqqani qiziq bo'lsa, videoni oxirigacha ko'rsangiz, buni albatta sizga ko'rsatamiz. Mana xudo xolasa sigirga magnitni zont yutqizib qo'ydik. Hozir buni yetaklash, o'sha harakatlantirish ishlari amalga oshirilyapti. Boya metalni aniqlaganimizda xalat bor edi ustimda, hech qanday qirqilmadi. Mana xalat. O'sha magnitni zont yutqizish jarayonida mol ustimizga qusib tashadi. Kiyib bo'lmagan qilib qo'ydi, shuning uchun yechib qo'ydim. Hammasi nima deydi? Tabiiy, hech qanaqa yolg'on aralashmasdan, xudo xolasa buni ham nima chiqishigacha oxirigacha ko'rsatamiz. Mana xudo xolasa magnitni zont tortadigan vaqt bo'ldi. Mana yaxshilab qarab tursangiz, xudo xolasa hozir nima chiqqanini olib chiqamiz. Bismillahirrohmanirrohim. Hoppa. Hopga. Bu sigirga o'sha kuni kiyganimizda qora magnitni yutqizib ketuvdik. O'sha mayda-chuyda strushkalardan yig'sin deb mana yaxshigina simdi bo'laklari chiqdi. Buni shu turishida hozir yuvib yana ko'rsataman. Bu yoqda mana yana kanopni iplari mana. Mana somonni ipini ham yegan ekan, iplarni ham olib chiqdi. Bunday katta emas. Hozir buni yuvib mana nimalar borligini ko'rsatamiz. Hozir o'sha magnit ustini suv bilan yuvib, mana lattaga nima chiqqanini terib ko'rsatamiz. Qani, bismillahirrohmanirrohim. Qo'ying. Xo'p, mana usti toza qo'ying. Usti toza bo'ldi. Qara, yaqinroq olib kel. O'shda ko'rsataman. Bismillah deb molni ichida mana bitta ninani sinig'i, mana bitta simdi sinig'i mana. Mana bu yog'i ham mana. Mana yana bitta simdi sinig'i. Bu sigir yoshligida ustachilik qilgan ekan, 10 boltdan yuborgan ekan. Mana yoniga yana bitta simdi sinig'i. Mana bu yog'ida yana bor ekan. O'zi ham mayda. Haqiqiy zarar yetkazadigan simdi sinig'larni yegan ekan. Mana. To'lib yotibdi mayda sinig'larga ichi. Bu ham mayda strushkalar mana. Ninani uchiga o'xshagan mayda simlar. Bu ham yaxshigina oshqozonni teshib, yurak tomonga o'tib ketish xavfi bor. Mana o'sha yutqizgan magnitimiz. Mana shuni где-то bir 4 kun oldin yutqizdik. O'sha bugungi kungacha ichidagi bor metalni yig'ib bitta joyga olib kelib turgan. Hozir buni ichini tozalashimiz oson bo'ldi. Hozir buni ichini yana tekshirib, qolmaganini, ichi toza bo'lganini aniqlaymiz. Shu joyda mana molni egasini o'zida aka hozirgi jarayon qarangda, biror nima olib kelib qo'shdikmi yo nima bo'ldi shu haqida bitta gapiringda. O'sha kuni mana shu narsa magnit solindi, mana shuncha narsa bor ekan, mana chiqdi ichidan. Men sog'lom sigiringizga olib kelib solmadim. Kasalligi aniqlandi. Olib kelib solganimdan keyin haqiqatdan ham bu chiqdi. Ha, shunday. Biz videoning o'rtasida uzib, aka mix olib keling, sim olib keling deb qo'shmadik. Bolt olib kelib qo'shmadik. Hammasi tabiiymi? Tabiiy hammasi.
Mana shu yerda turib tursin. Hozir buni ichini yana toza bo'lgan bo'lmaganini ko'rsatamiz. Mana hozir ikkinchisiga tekshiryapmiz. Qani, bismillahirrohmanirrohim. Mana shu yurak sohasida yana bor ekan, kattarog'iga o'xshaydi, yaxshigina signal beryapti. Mana. Hozir buni yana qaytadan yutqizib, yana tozalashga harakat qilamiz. Hozir ish jarayonida yana bir narsa ko'zga tashlandi. Mana e'tibor berib qarasalaringiz, yaqinlashtirib ko'rsat. Mana qoramollarda bo'yin turuq venasi, shu vena qon tomiri puls ko'tarib, uje mol lohaslab qoldi. O'sha organizmdagi metal jism yurak tomonga, uje yurakka sanchilgan eng katta belgilardan bittasi o'sha buqalarda yo sigirlarda vena qon tomiri katta bosimda mana uje qon o'tayotgani puls bilinadigan darajada ko'zga tashlanadi. Ham hozir yana yurak oblastini boshqatdan tekshirganimizda yurak oblasti mana qoramollardan shu qo'ltiq orasida shu sohada joylashgan bo'ladi. Detektorimiz bu yoqda ham yurak tomonida uje metal borligini aniqlab berdi. Uje mana shu sohada signal bor. Bu yoqda ham signal bor. Bunaqa holatda uje tan olish kerak. Yurak tomonga metal o'tdimi, oshqozon operatsiyasi o'sha ruminotamiya yoki bunaqa metal zond, o'sha magnitni zond yutqizish befoyda. Uje yurak yallig'landimi, o'zi tuzatishning imkoni yo'q. Hozir yana yutqizib qo'yganmiz. O'sha yutqizgandan keyin ham ozgina tekshirganimizda shu holatlar aniqlandi. Molda vaziyatiga qarab ichidan yana chiqadi yo chiqmaydi. Lekin yurakdagi signal bo'yicha, bo'yin turuq venasi bo'yicha hayvonda uje yashashga bo'lgan, olib qolishga bo'lgan koeffitsient juda past, pashti yo'q desa ham bo'ladi. Qachonki sigir borib yiqilguncha, o'sha mazasi qochib turib uje chidolmay qolgan vaziyatgacha mana shu holatda yashaydi. Ikkinchi jarayon. Hozir mana ikkinchisiga sal tumshug'ini ko'taring. Bo'yin to'g'rilang. Shunday qilib. Bismillahirrohmanirrohim. Yo'q, ola olmaydi. Chiqmadi. Magnit top-toza. Lekin o'sha to'rqorin yurak sohasida metal chiqmadi. Chiqishi ham juda qiyin masala. Hozir bu haqida men tushuntirib o'taman. Ko'rganlaringizdek, hozir ikkinchisini tortdik, uje chiqmadi. Chiqmasligining sababi yurak tomonda uje o'tib ketgan. Allohga tavakkal. Buni 20 kunlik bolasi bor sigirdi. O'shani hech bo'lmasa sutdan chiqarib katta qilguncha yashab turishiga umid qilamiz. Ham o'sha narsa yurak tomonga chuqur o'tmasligiga ushlab turish uchun yoki endi boshqa jismlar bo'lsa yig'ib oshqozonga olib yurishgan, shuni boshqatdan endi qayta yutqizib qo'yamiz. Ko'taring. Ana ketdi. Sigirga hozir o'sha magnitni yutqizib oldik. O'zimni va chorvachilik bilan shug'ullanadigan sigir boqadiganlarga yaxshi tavsiyam, maslahatim. Hayvoningizni mana shunaqa holatga tushib, ozib, tamom bo'lib, qurib, nobud bo'lishini kutmang. Bozordan yangi sotib olasizmi yo bu videoni ko'rgandan keyin uyingizda bitta molingiz bo'ladimi, 3 ta bo'ladimi? Sotib olgan pulingizga bemalol arziydi o'sha magnit. Yutqizib qo'ysangiz, mana shunaqa yurak sohasiga o'tib ketish holatlari yo ozish holatlari, masalan, sigirda suti zo'r, yaxshi bola beradi. Lekin bu vaziyatga kelib sigir ozishni boshlaganda tekshirdik. Ishda boshi yaxshi ishonch bilan boshlandi-yu, oxirida o'sha yurak tomondaligidan keyin tan berish kerak. Buni hozir ochib turib ruminotamiya, oshqozon operatsiyasini o'tkazsak ham bo'ladi. Foydasi yo'q. Yurak oblastida signal bergandan keyin o'sha oshqozonni teshib narigi tomonga o'tib ketib qolgan. Buni hozir ochganimiz bilan hayvonni qiynaganimiz qoladi. Hayvon bu holati bilan bu sirazi o'ladi degani emas. Hali yashaydi xudo xolasa, lekin kelajagi yo'q. Hech bo'lmaganda bolasini sutdan chiqarib, katta qilguncha yashab bersa, egasi buni o'sha so'ydirib, semirtirib, agar semirtirib, boshqa qilib, yo'llarini qilib, yemlarni yaxshi berib, yo arzonroqqa sotib bo'lsa ham ustiga pul qo'shib, yaxshi sigir olib, uje boshqa ish qiladi. Sigirni almashtiradi.
Sababi yurak tomonda o'sha signal berib, sigirni kelajagi yo'q. Videoni shu joygacha ko'rgan bo'lsangiz, ma'lumot foydali bo'lgan bo'lsa, bitta like bosib, kanalga obuna bo'lib qo'ying. Shu kabi shunga o'xshagan foydali maslahatlar, bundan ham yaxshilarni qo'yib borishga harakat qilamiz.